Bismillah, alhamdulillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Saval, men maşina üstü xanası da işleymen. Gusul kılgenimde tırnağlar arası da kir, kara, yağlar, kalıp ket yaptı. Her gel şutke bilen yürüyüş, meşakkat. Şunda caiz buladı mı? Deptiler. Bu insanda gusul taharette azaları da kalaydıgen nerseler ikiye bulunur. Cismi var nerseler. Quruq rangi bor narsalar. Agar jismi bor narsalar bo'ladigan bo'lsa, mana shu gina tahorat g'usulni man qiladi. Jismi bor degani, ya'ni haqiqatda bir uni miqdori bor. Qo'lga ushlanadigan bir hali moddasi bor. Masalan, bir shamga o'xshab yopishib yotibdi. Yog'lar, mashinaning yog'i bo'ladimi, boshqa bo'ladimi? Ushlasa inson qo'liga ilinadigan bir yopishadigan bir jismi bor. Ana unaqa yog'lar, shamga o'xshab yopishib qoladigan narsalar, ana ular haqiqatan ketqizilishi kerak bo'ladi. Tahoratda ham, g'usulda ham. Shuning uchun ayollar qo'liga qo'yiladigan laklar ham, uni ham uni bir qirib tashlasa qirilib ketadigan bir jismi bor, ushlasa bo'ladigan narsa u. Anaqa narsalarni ketqizish vojib bo'ladi. Lekin agar bunaqangi yopishib yotadigan narsa, jismi bor narsa bo'lmasa, shunchaki rang qolgan bo'lsa asorati qora yog'da rangi bo'ladimi? Yoki masalan, benzinga insonlar qo'lini artganiga og'liq benzin yuqsi bo'lib qoladi qo'li. Yoki yog'diki masalan ushlaganda qo'lidan yog'da asorati ketsa ham qo'l baribir shirimshiq bo'lib yog'da ta'siri turadi. Unaqa holatlarda tahorat g'usulni man qilmaydi. Mana bu mashinalarda ustalari ham qo'llar tirnoq oralarida qolib ketadigan yog'lar mana shu turkumdan. Buni aslida bir jismi yo'q, unda bir qo'lga ushlanib yopishib qoladigan uni shunchaki rangi qolib ketgan xolos. Yoki moylardan qo'l oyoqlarda shu asorat qolib ketgan xolos. Bu narsalar inshaalloh tahorat ham g'usulda ham man qilmaydi. Chunki mana shariatda ijmo bor. Ayollar sochlariga xina qo'yishi, erkaklar ham sochlariga, soqollariga xina qo'yishi joiz. Ma'lumki, xina qo'yganda mana shu rangi yopishadi. Xuddiki mana qora moy rangi yopishgandek. Lekin uni bir jismi bo'lmaydi. Va unda inson tahorat ham qilaveradi, g'usul ham qilaveradi. Joiz. Xuddi shuningdek Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sochlarini talbit qilganlar hajga ketayotgan paytlarida. Sochni talbit qilish degani ihromga kirgandan keyin haligi sochi to'zimasligi yoki sochiga biror bir bit hasharot tushmasligi uchun sochni qotirib olishgan, xuddiki bir gellagandek qilib, ya'ni. Ana shunday qilib sochlarini qotirib olganlar. Mana buni tahorat qilishga muhtoj bo'ladi. Yoxda g'usulga ham muhtoj bo'ladi. Lekin mana bu man qilinmadi. Chunki bu sochni qoplab qoladigan narsa bo'lmagan. Shunchaki sochni qotirib qo'ygan. Ana u narsalarga ijozat berildi shariatda hojat zarurat bo'lganligi uchun va unda ham inson savolda aytganlardek har doim tahoratda g'usulda tirnoq oralaridan yoki tirnoqni ustlaridan o'shanaqangi moylardan asoratini ketqizishliklari xaraj bo'lsa mana bu narsalarda haraj ko'tarilgan. Ma ja'ala alaykum fid-din min haraj. Alloh subhanahu va taolo aytgandek, dinda sizlarga haraj qilmaydi. Haraj degani ana shu mashaqqat. Va xosatan tahorat, g'usul degan masalalarda Alloh taolo shuni aytgan. Ma yuridullohu liyaj'ala alaykum min haraj. Alloh sizlarga bu tahorat g'usulni istaganda sizlarga bir haraj qilish uchun istamayapti degan. Sizlarni shunchaki poklamoqchi degan. Alloh a'lam.